Assalomu alaykum hammaga qizlar, kanalimga va bugungi videoyimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda bolajonlarimiz uchun juda ham qo'llanishli bo'lgan bahorda, yozda va kuzda juda ham qo'llanishli bo'lgan va ko'rinishi ham chiroyli, yana to'qilishi juda ham oson bo'lgan adyolni to'qiymiz. Bu adyolni to'qilishi juda ham oson qizlar. To'qishni umuman bilmaydigan qizlarimiz ham bir ko'rishdayoq bemalol to'qib o'rganib olishlari mumkin. Bu adyolni to'qishimiz uchun esa bizga ikki xil rangda ip kerak bo'ladi. Iplarni ham o'zimiz xohlagan ranglardan tanlab olishimiz mumkin. Va kruchok kerak bo'ladi. Meni kruchokimni razmeri esa 3 mm'lik qizlar. Mana bu adyolni esa men mana shu Vilnika Yana ipidan to'qidim, shu ipdan foydalandim. Bu ipimizni 100 grammi 330 metr va 45 foiz akril, 55 foiz paxtadan iborat. Yana bir narsa qizlar, ip xarid qilayotganimizda aynan shu markani ipi bo'lishi shart emas. Faqat mana bu joyiga qarab tanlab olsak bo'ladi. Ya'ni 100 gram ipimiz 300-350 metrlar atrofida va paxta va akrildan iborat ip bo'lsa bo'ldi. Bu ipim ham juda ham sifatli ip ekan qizlar. Adyolimni bir necha bor yuvib, hozirgacha ham yaxshi ko'rib qo'llanib kelyapman. Endi esa adyolimizni qanday to'qilishini ko'rsatib o'taman qizlar. Men bu adyolni oldinroq to'qiganim uchun hozir faqat kichkina shaklini tushuntirib ko'rsatib o'taman sizlarga. Ya'ni 15 ta ilmoq bilan boshlab to'qib ko'rsataman. Lekin siz adyol to'qiyotgan paytingizda 15 ta ilmoq bilan emas, 150 ta yoki 200 ta ilmoq bilan boshlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni enani o'zingiz qanchalik bo'lishini xohlasangiz, shunchalik kattalikda ilmoqlarni olasiz. Shunchalik ko'p ilmoqlar bilan boshlaysiz. Ya'ni endi esa ilmoqlarimizni chiqarib olamiz qizlar. Aytib o'tganimdek, men 15 ta ilmoq bilan to'qishni ko'rsatib o'taman, tushuntirib. Lekin siz adyol to'qiyotganingizda 15 ta ilmoq emas, 150 ta, 200 ta ilmoqlar bilan boshlashingiz mumkin. Ya'ni enani o'zingiz qanchalik katta bo'lishini xohlasangiz, shunchalik ko'p ilmoq bilan, ya'ni 150, 160 yoki 200 ta. Men bu adyolimni 200 ta ilmoq bilan boshlaganman. Mana birinchi zanjirimni chiqardim. To'qishni endi o'rganayotgan qizlarimiz uchun sekin ko'rsatishga harakat qilaman qizlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 mana 15 ta ilmoq bo'ldi. Endi esa nakitli ustunchalar bilan birinchi qatorimizni boshlaymiz. Nakitli ustunchalarimiz uchun esa yana 2 ta ilmoq chiqaramiz. Mana 1, 2 ta ilmoq chiqardim va kurchokimizdan ipimizni aylantirib, mana bu 2 ta ilmog'imizni qoldirib, 3-chi ilmoqdan nakitli ustunchalarimizni to'qishni boshlaymiz. 1 2 3 4 15. Mana 15 ta ilmoq chiqarib oldim men. Birinchi qatorimiz xuddi shunaqa bo'ladi. Endi esa ikkinchi qatorimizda ham mana shu rangdagi ipimiz bilan to'qiymiz ikkinchi qatorimizni ham, ya'ni 2
2 ilmoq bilan yuqoriga chiqamiz. Mana 2 ilmoq bilan chiqdim va aylantirib ipimizni krujokimizdan bir aylantirib olamiz, o'tkazib va mana ikkinchi mana bu ilmoqlarimizni to'g'risidan olamiz hamma ilmoqlarimizni va yana endi to'qishni boshlayotgan qizlarimiz sanab to'qiganlari yaxshi, har bir ilmoqlarni sanab to'qiganimiz yaxshi. Shunda ilmoqlarimiz shunda adyolimizni hamma tarafi teng bo'lib chiqadi. Agar sanamasdan to'qisak, ilmoqlarimizni soni kamayib, adyolimiz bunday kichrayib ketishi mumkin yoki kattayib ketishi mumkin. Bilmasdan qo'shimcha ilmoq qo'shib yuboramiz yoki ilmoqlarimizni kamroq olib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun sanab to'qiganimiz yaxshi. Mana bu ikkinchi naketli ustunchamizni ustidan esa yana bir naketli ustunchani to'qiymiz. 1 2, ya'ni ikkita yuqoriga chiqqan ikkita ilmog'imizni birinchi naketli ustuncha desak, bu ikkinchisi mana 2 uchinchisini ustidan u uchinchi naketli ustunchamizni chiqaramiz mana. Bu yerda esa 4-inchisi mana. Beshinchisi, olti, to'rt va 15-inchi mana. 15. Mana ikkita qatorni to'qib oldik. Endi oq ipimizni ulaymiz. Oq ipimizni ulaganda mana bu rozoviy qizil ipimizni qirqishimiz shart emas. Qirqmasdan shundoqligicha qoldiramiz va oq ipimiz bilan to'qishda davom etamiz. Oq ipimni oldim va mana bu qizil ipimizdan o'tkazib olamiz oqni, ilmoq chiqarib olamiz, ya'ni va qizilni tortamiz. Mana va endi oq ipimizda to'qishni davom qildiramiz. Ikkita ilmoq chiqarib olamiz yuqoriga mana va aylantirib mana bu oq ipimizni bu yog'idagi qolgan qolgan qismini mana bu naketli ustunchalarimizni to'qiyotganda ostida qoldirsak bo'ladi. Shunaqa qilib bir qo'limiz mana bu barmog'imiz bilan ushlab turamiz va orasida qoldirib to'qishda davom etamiz. Mana krujokimizdan ipni aylantirib mana bir ikkita bo'ldi naketli ustunchalarimiz. Mana buni ham birinchisi deb hisoblaymiz. 1 2 mana bu oq ipimiz esa o'rtada qolyapti qizlar mana. 2 3 4 5
15-nji semana. 15. Mana qizlar 3-nji qatorimizni ham to'qib oldik. Endi oq ipimiz bilan yana bir qator qaytamiz bu yoqqa. Yana 2-ta zanjir chiqarib, aylantirib to'qishda davom etamiz. Beşte. Mana har bir rangli ipimizdan 2-ta 2-ta qilib, 2-ta qatorli qilib to'qib oldik. Endi qizil rangli ipimiz bilan to'qiymiz. Oq ipimizni ham uzmasdan qoldiramiz shu holacha va qizil ipimizni yuqoriga zanjirlar bilan olib chiqamiz mana. 1 Mana shu joydan yana bir zanjir qilaman. 3 mana. Va mana bu oq ipimizni o'rtasidan ham bitta zanjir qilib chiqarib olamiz va oq ipimizni tortib qo'yamiz mana. Mana yuqoriga chiqarib oldik qizil ipimizni. Mana bu qizil joyi ko'rinib qoladi-ku deb o'ylashingiz mumkin, lekin ko'rinib qolmaydi qizlar. Shuning uchun ham atrofini mana bunaqa uzorlar bilan bezab chiqdim qizlar. Shunda chiroyli bo'lib, mana bu yuqoriga chiqqan qismimiz ham ko'rinmasdan chiroyli bo'lib chiqadi. Yana 2-ta zanjir bilan yuqoriga ko'tarilamiz. Va 2-ta zanjir bilan yuqoriga ko'tarilamiz va yana to'qishda davom etamiz. Yana 2-ta qator qizil rangli ipimiz bilan to'qib olamiz qizlar. Endi esa oq ipimiz bilan keyingi 2-ta qatorimizni to'qiymiz. Oq ipimizni ham xuddi shu tarzda yuqoriga chiqarib olamiz. Mana. 1 2 3 Va mana bu qizil ipimizni orasidan kirgizib, kruchokimizni shu oradan ham bitta zanjir chiqarib olamiz mana. Va qizil ipimizni yaxshilab tortamiz pastga. Endi esa oq ipimiz bilan yana 2-ta zanjir bilan yuqoriga ko'tarilib, to'qishda davom etamiz. Endi esa mana bu atrofidagi gulli uzorlarni qanday to'qiganimni ham ko'rsatib o'taman. Yana kruchokimizni boshidan ipni aylantirib olamiz va mana bu yerdan 7-ta qilib nakitli ustunchalar chiqarib olamiz. 1 2 Bir joyidan 7-ta chiqaramiz, ya'ni 3 4 5 6 7 mana
yettita qilib chiqarib oldim. Endi esa mana bu joyidan bitta zanjir olib, oxirgi ustunchamizni mahkamlab olamiz mana. Endi yana kruchugimizni boshidan ipni aylantirib, mana bu yerdan yana 7 ta naketli ustunchalar chiqarib olamiz. Mana. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yetti. Yettita nakitli ustunchalar chiqarib oldim. Endi esa mana bu joyiga mahkamlab olamiz. Zanjir chiqarib, mana bu zanjirimizdan o'tkazib olamiz mana. Mana qizlar, adyolni qanday to'qilishini qo'limdan kelgancha tushunarli qilib ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Bu adyoldan nafaqat chaqaloqlarimiz uchun, balki katta bolalarimizning karavotlari uchun yoki divanlarimizga tashlab qo'yish uchun ham chiroyli qilib, boshqacha uzorlar bilan ham to'qisak bo'ladi, katta qilib to'qisak bo'ladi. Hali Xudo xohlasa, boshqacha uzorlar bilan ham katta adyollardan ham birgalikda to'qiymiz. O'ylaymanki, sizlar uchun kerakli va foydali bir video bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.